Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. 4. ayollik hikoyasini tugatgandik. 3. ayollik hikoyasi esingizda bo'lsa, erim uzun bo'yli ammo fahmi kalta, biroz kalta fahmli deb, ya'ni qaddi qomat kelishgan u. Lekin bu befoyda. Chunki u nodon odam ekanligini aytib o'tgan ba'zi birlar er yo ayolni hali ko'rinishiga, qaddi qomatiga, chiroyiga uchib erga tegadiganligi bu bir eslatmaki, hamisha ham haligi qaddi qomat yoki chiroy, jamol bu asosiy narsa bo'lib qolmaydi, muhim narsa bo'lib qolmaydi. Bo'y uzun bo'lish bilan birga aqli ham raso bo'lsa, dini, xulqi yaxshi bo'lsa, mana shunisi muhim. Go'zal, jamol bu ham kerak, bu ham chunki inson o'zi xohlagan, o'zi yoqtirgan odamga turmushga chiqish kerak, o'zi yoqtirgan, o'zi yoqtirib olish kerak uylanganda ham. Bu ham muhim o'ziga yarasha, lekin asosiy narsa emas bu. Chunki xulqi yomon bo'lsa, fahmi kalta bo'lsa, nodon bo'lsa, bu chiroyiniga non botir yeb bo'lmaydi deb qo'yishardi eskilarimiz. Bu chiroyi ham ko'zingizga ko'rinmay qoladi. Shunday muhim narsa xulqi, dindorligi. Xulqi yaxshi bo'lmasa, unaqa ayol, unaqa yer bilan yashash ham oson bo'lmaydi. Unaqa ayol bilan yashash ham oson bo'lmaydi. Xuddi bu ayol aytgandek, ul bilan aloqam qil ustida, ya'ni bir jar yoqasida turganda uni hayotida bu erki bor ekan, unga hech bir xotirjamlik yo'q. U odam xulqi yomonligida xotinini gapirishiga ham jim turishiga ham ko'nmaydi. Har qanday holatda ham uni qiynaydi. Lekin bu ayol uni sevganida, yaxshi ko'rganida yoki u bir yedirib ichirib turgani uchun u bilan birga yashashga rozi. Uni bunday yomon xulqlariga ko'z yumadi. Jim tursa ham uni arosatda qoldiradi, ya'ni na unga erlik qiladi va na uni taloq qiladi. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, bu bunday odam bilan yashashga ne hojat deyishimiz mumkin. Buni javob shuki, ayol kishi taloqdan oldin 1000 marta hisob kitob qiladi. Faqat kuni o'tishi uchun yashash kerak bo'lsa, shuni o'zi ham eri bilan yashashga yetarli bir sabab. Ayol erkakni qaramog'ida yashash uchun mana shunday bir achchiq hayotga ham sabr qiladi. Oiladagi ko'p kelishmovchiliklar shu qabilda ekaniga o'zimiz ko'p guvoh bo'lamiz. Ba'zi bir ayollar xato orqali, ba'zi birlar o'zlari bevosita aytadilarki, shu otalarini uyidagi mashaqqatni qattiqligidan, ya'ni otasi bo'ladi, akasi bo'ladi, kenesi bo'ladi. O'sha yerda har bitta gap bunga bir bu ayolga tegayotgandek bo'lib ta'sir qilganida har qanday insonga bir turmushga chiqib ketishga ham tayyor ekanligini aytadi. Bu ayol erini yomon xulqlariga shunchalik norozi bo'lishiga qaramay, unga muhtojligi uchun talog'ini so'ramaydi. Bu ayollar hikoyasida biz er-xotin o'rtasidagi muomalani eng tuban ko'rinishlarini ko'ramiz. Bundan battar bo'lishi mumkin emas. Bu ayolni yechishi eri uzun bo'yli bo'lish bilan birga o'ta bir nodon, laqma odam. Ustiga ustiga xulq ham yomon. Bu ayol erini kaltabinligidan shunchalik qo'rqib, unga bir biron narsa dardini aytishga ham jur'at qila olmaydi. Biron bir gap gapirishga ham jur'at qila olmaydi. Gapirmaydi desa, uni arosatda qoldiradi. Ya'ni unga parvo yoqmaydi. Na unga erlik qiladi, na uni bir qo'yib yuborib, bir boshqa turmush qurishlikka qo'yib ham yubormaydi. Erim bor desa, eri yo'q. Erim yo'q bir turmushga chiqsa, eri bor. Mana shunaqa arosat holati. Alloh asrasin shunaqa er bo'lib qolishdan. Erkaklar juda xushyor bo'laylik. Bu
Hammasini hisob kitob bor. Ertaga Alloh asrasin ayollarimizga zulm qilsa, ularga sovuq muomala qilsa, qo'pol muomala qilsa, bu Alloh oldida javob berish bor. Shunga ko'z ochish kerak, hushyor bo'lish kerak. Ayol agar eri yaxshi bo'lsa, uni yaxshi bir misollab yaxshi narsalarga o'xshatadi. Alloh asrasin eri yomon bo'lsa, mana har birinchi ayol o'xshatdi-ku bir chiqish qiyin bo'lgan bir baland tog' cho'qqisidagi oriq tuya go'shti deb shunaqa eng yomon misollarni keltirishadi. Ko'pchilikning ichida erini yomonlashlikdan ham tap tortmaydi. Eri shunchalik agar zulm o'tkazgan bo'lsa. Yaxshi er bo'lsa-chi, uni yaxshi narsalarga xuddi mana to'rtinchi ayol hali Tixoma oqshomiga o'xshatdi-ku, havosini go'zalligi bilan tanilgan bu Tixoma oqshomi. Issiq emas, sovuq emas, muomalasi juda yoqimli, qo'pollik qilmaydi, sovuq muomala qilmaydi. Ayol ham unga xotirjam gapira oladi, tortinmay ichidagini gapira oladi, chunki biladiki eri unga qo'pollik qilmaydi, eri bilan gaplashib zerikmaydi. Eri ham unga yoqimli gaplarni gapiradi, chunki o'z tabiatan ayol kishi gaplashib rohatlanadi. Ayollarga xushmuomalada bo'lishlik bu sunnat, bu shuni unutmasligimiz kerak. Qaysi bir ayol, qaysi bir er ayolini agar bir gaplashib ko'nglini ololmasa, bunaqa erkak Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlariga ergasha olmagan hisoblanadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollar bilan birga o'tirib, ularni shikoyatlarini tinglab, har qanday bir qiyin ahvollarda ham xotirjamlik, o'ta bir go'zal xulq, bir tabassum bilan masalalarni chiroyli hal qilib yubordilar. Mana shuni bizga ham payg'ambar alayhissalomdan mana shunaqa ayol bilan, turmush o'rtog'i bilan qanday bir muomala qilishlikni o'rgan olsak, biznilla uyimizda hech qanday muammo bo'lmaydi. Payg'ambar alayhissalom bunga bir misolni keltiradigan bo'lsak, ko'pchiliklarimiz eshitganmiz, mana payg'ambar alayhissalom Oyisha roziyallohu anhoni uylarida o'tirgan paytlarida Oyisha roziyallohu anhoni kundoshlari, ya'ni payg'ambar alayhissalom boshqa bir ayollari bir idishda ovqat olib chiqadi. Yub berib yuborishadi, ovqat berib yuborgan bo'ladilar. O'sha haligi idishdagi ovqatni rashklar qo'zib, Oyisha roziyallohu anho urib sindiradilar. Shunda payg'ambar alayhissalom nima qildilar? Hammani oldida Oyisha onamizni bir haqoratlab jerkib tashladilarmi? Yo bir tarsaki tushirib yubordilarmi? Yo'q. Rasululloh bunaqa bir hikmatsiz odam bo'lmaganlar. Balki nima qildilar? Sahobalarga kulib, onalaringiz rash qildi deb qo'ydilar, xolos. Oyisha onamizga endi o'sha o'zi Oyisha onamizni o'sha uylaridagi idishdan olib, o'rniga o'sha singan idishni Oyisha onamizga qoldirib, hali butun idishni Oyisha onamiz kundoshlariga, o'sha ovqat chiqargan ayollariga berib yubordilar. Idishga idish, ovqatga ovqat deb qo'ydilar. Ana shu bilan masala hal bo'ldi. Qarang, shunchalik qiyin bir masalani bir tabassum bilan yechib qo'ydilar. Shu holat bizani uyimizda mehmon bo'lmagan holatda bo'lsa, qanaqa muomala qilamiz ayolimizni, qancha jerkib tashlaymiz? Bo'lpan bu yerda payg'ambar alayhissalom mehmonlar bo'lgan, mehmonlar oldida bo'lsa-ku, bizni mehmonlar oldida mani sharmanda qilding, uyaltirding deb o'sha mehmonlarni oldida o'sha ayollar do'pposlashdan ham toymaydi, uncha erkaklar. Payg'ambar alayhissalom nafaqat u qattiq gapirish, jerkish, yo haqorat qilish, u tarsaki tushirish yotirsin, balki bir tabassum bilan qaytarib qo'ydilar shu muammoni, shunday yechib qo'ydilar. Ayollarga ham bir o'zi qaysarlik kelib qoladi, bir tutib qoladi. Har qanday inson qatori ayollarniki ham bir tutib qolganda er sal pastroq kelishi kerak. Bunaqa paytda er ham qaysarlik qilib, u ham o'zinikida turaversa, ayol ham o'zinikida turaversa, o'rtada noxush holat, taloq kelib qolishi, taloq tushib qolishi hech gap emas. Ba'zi bir erkaklarga odam hayron qoladi, xuddi taloq qilmasa unda taloqni birov tortib olayotgandek darrov taloq qilib yuboradi. Hali o'zi turmush qurganiga 1-2 oy bo'lgan, qarasangiz ikkita taloqni ishlatib qo'ygan. Ikkita taloq qo'ydim deydi. Qanchadan beri yashayapsiz? 2 oy bo'ldi. Shunchalik ham inson besabr bo'ladimi? 2 oyda ikkita taloq qo'ysa. Bu degan so'z
üçüncü ayda üçüncü talan kısa böldü şu bilen. Abdül Abad Halil Hatim'in haram böledi. Daha başka bir yer getirip çıkmak için haram böledi ki. İnsan bunçali bir sabır bu mesleği kere. Allah-u Teala erkeğe talanı, hukukunu erkeğe bergen de erkeğe sel özünü basıvagen, ağır basıvra. Uzun hali kıskaya canlarını kolge alalıydıgan bu geldik üçün erkek kişiye bir tala hukukunu bergen. Ayollarga o'xshab besabrlik qilib bu ham shartda taloq qo'yilmasligi kerak, azgina sabrli bo'lish kerak. Muammolarni chiroyli bir sabr bilan, mulohaza bilan yechishlikka harakat qilish kerak. Erkaklar shuni yaxshi bilib olsinki, ayollar bu erning asirasi. Erning qo'lidagi asira, asirlarga asir nima degani bir asir bu xuddi hibsxonada saqlangan odamni asir deyiladi. Ayollar erlarni qo'lidagi asira. Payg'ambar alayhissalom vafotlaridan oldingi so'zlarda ayollarga yaxshi muomalada bo'lishga buyurib aytganlarki, ayollarga yaxshi muomalada bo'linglar, chunki ular sizlarni huzuringizda asiradirlar deganlar. Ayol sizdan qochib ketgan taqdirda ham talog'ini olmay ketgan bo'lsa, agar siz uni ozod qilmasangiz, boshqaga turmushga chiqa olmaydi. Mana shunaqa darajada asira. Er taloq qilmagan bo'lsa, ayol boshqaga turmushga chiqa olmaydi. Sababi bir vaqtda o'zida ikkita erga tegish mumkin emas ayollar. Bu degani, demak, uzoq muddatli hibsda qolgan bu ayollar. Bu hibsda qolganiga, demak, shuning uchun asira dedilar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yaxshi muomalada qilishlikka. Yaxshi muomala bo'lishlikka buyurilganmiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollar bilan nihoyatda bir donolik bilan muomala qilardilar. Hikmat bilan muomala qilganlar. 9 ta ayollar bo'lgan bir vaqtda o'zida. Lekin vazifalarini to'liq bajarganlar Payg'ambar sallam. Mana shu bizaga shu o'rnak namuna bo'lishi kerak Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam holatlari. Bizchi hozirgi paytda ikkita xotini bor. Odam o'zi dodir-sodir qilib qo'yganini ko'chada o'ziga o'zi gapirib yurganini ko'rib qolasiz ba'zida. Bunchalik bo'lmasligi kerak. Shu Payg'ambar sollallohu sunnatlariga muvofiq hayot kechirsa inson ikkita, uchta, to'rtta ayolda ham qiynalmasdan muomala qilib chiroyli hayot kechira oladi. Payg'ambar sollallohu sunnatlariga muvofiq hayot kechirmasa, Rasululloh sunnatlariga ergashmasa bitta ayol bilan ham kelisha olmay shu yuraveradi. O'zini ham qiynab, boshqalarni ham qiynab, mana shunaqa holatda bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom ularga ham oson bo'lmagan albatta. Qiyin holatlarni boshdan o'tkazganlar, lekin shuni chiroyli yo'llar bilan yechim topganlar, buni ko'rib odam hayron qoladi. O'qisiz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu oilaviy hayotda qanaqa ayollar bilan muomala qilganlarini ko'rgan odam yana Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yana ham muhabbati ziyoda bo'ladi, Rasulullohni yaxshi ko'rib siz yana ham ziyodalashadi. Mana misol uchun bir sahih hadisda kelgan Oysha roziyallohu anha aytadilar, odamlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menikida tunashlarini kutib o'sha kuni hadis chiqaradilar. Chunki Payg'ambar alayhissalom o'zlari kimni yaxshi ko'rasiz yo Rasululloh deyishganda Oyishani dedilar-ku. Payg'ambar alayhissalom Oyisha roziyallohu anhoni yaxshi ko'rganliklari, o'zlariga yaqin olganliklarini bilganlarida Payg'ambar alayhissalom o'sha Oyisha roziyallohu anhoni uylarida tunaydigan kunini bilib turib o'sha kuni hadis chiqarishardi. Agar siz meni sevganimni yaxshi ko'rsangiz, men ham sizni yaxshi ko'raman. Shuning uchun ham sevgilimning sevgani sevgilim, sevgilimning dushmani dushmanimda deyilgan gap bekorga chiqmagan bu. Do'st va dushmanchilikning asosiy qoidasi ham o'zi shu. Alloh taolo Qur'onda Allohga va oxirat kuniga iymon keltiradigan qavmning Alloh va uning payg'ambari chizgan chiziqdan chiqqan kimsalar bilan, garchi ular o'zlarini otalari yoki o'g'illari yoki aka-ukalari yoki qarindosh urug'lari bo'lsalarda do'stlashayotganlarni topmasiz deydi Alloh taolo. Mujodalaning 22 oyatida. Odamlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oyisha onamizningida tunashlarini kutib
o'sha kuni hadya chiqarishardi. Shu sababdan Oysha onamizni uylarida hadyalar ko'payib qolgan bo'lardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qolgan ayollari ham hadiyadan nasibador bo'lish istagida o'sha hadiyalarni teng bo'lib olmoqchi bo'ldilar va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga eng suyukli ayolni, ya'ni qizlarini Fatima onamizni yuboradilar. Bu voqeani rivoyat qilarkan Oysha onamiz Fatima keldi. Fatima'nın yürüyüşü huddi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yürüyüşlerine okşardı. Fatima kiryanı da Rasulullah beni yapın çıkımını yapıp türgendiler. Peygamber aleyhisselam Fatima'nı görüp hoş gelipsiz kızım dediler. Fatima oturup ya Rasulullah ayarlarınız Abu Quhafa'nın kızı, yani Ayşe Razıallahu anh'a bu Abu Quhafa'nın kızı deyip Ayşe Razıallahu anh'a nazar tuttular. Ayarlarınız Ayşe barası da adalet kılışıyla soruşmakta dediler. Şimdi Peygamber Aleyhisselam kızalağım meni yaxshi ko'rasizmi dedilar. Fatima onamiz ha yaxshi ko'raman ya Rasululloh dedilar. Unda buni ya'ni Oysha roziyallohu anhaga ishora qilib buni Oyshani ham yaxshi ko'ring dedilar. Bu gapdan Fatima onamiz menga bu borada qaytib murojaat qilma degan javob tushundilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qolgan ayollari bir uyda yig'ilib cevap kutup duruşken idi. Fatima Razıallahu'a gelip Allah'a kesem ki kaytib bu barada Rasulullah'a asla müracaat kımiymen dediler. Rasulullah'ın başka ayarları bunge hem kanıkmestan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Ayşe anamızdan ki yenge en suyukli ayarları bugün Zeynep anamızı yubarıştı. Men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen yapıncığını yapınıp yatken edim. Zeynep kelib gapirdi. Bazı bir rivayette juda qattiq gapirdi deb kelgan. Ayşe anamız şimdi men unga karşı gapirsam Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem indemez ekeler mi deyip uzatki karadım. Ayşe anamız Rasulullah bilen ko'p birga bo'lganlarda uzatning bir işi xohlash yo xohlamasliklarini yüzlerden bile olgan edilar. Er xotin mana shunaqa bir yarim gapida bir-birini tushunadigan bo'lish kerak. Farosat kerak uning uchun ozgina. Bu ayollarga bir dars bo'lish kerak shu narsa. Ayollarimiz bu voqeadan erga qanchalik vafodor bo'lish kerakligini o'rganib, erga yoqmaydigan ishlarni qilmasliklari kerak bo'ladi. Oysha roziyallohu tura-tura Rasulullohni himoya qilib ketmasdan unga qarshi gapirsam Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem nimadir ekanlar deb Rasulullah'a qaradılar. Şart kundoshlariga gapirib ketmadilar, balki erlariga qaradılar. Oysha onamiz bu voqeada ayollarga erini qanchalik hurmat qilishni, shu erga yoqmaydigan ishlarni umuman qilmaslik kerakligini boshqalarga bir o'rgatib qo'ydilar. Aslida erga vafodorlik, unga yaxshi muomalada bo'lish degani ham mana shu o'zi aslida. Yana bir misol tariqasida Imom Buxoriy rahimahulloh rivoyat qilgan hadisda mana Asmo roziyallohu shunday dedilar. Zubayr ibn Avomga turmushga chiqqanimda uning payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ajratib bergan Madinadagi 3 farsax uzoqli Madinadan bir 3 farsax uzoqlikdagi 3-4 kilometr naridagi bir tomorqasida boshqa hech narsasi yo'q edi Zubayr ibn Avvomni. Ammo shu bilan birga Zubayr ibn Avvom juda qattiq qo'l bo'lganlar. U kishining 2 ayollari bo'lgan. Agar u ayollarni ursa qochib ketmasligi uchun ikkalasini sochini bir-biriga bog'lab qo'yib urardi. Mana shuncha shu darajada qattiq qo'l bo'lganlar. U ayollarni biri
qo'li bilan o'zini bir tayyodan himoya qilsa, Asmo roziyallohu anha buni uddasidan chiqa olmasdi va yuzlari shib tayoqni izi qolardi, shu kaltakni izi qolardi. Uyiga borib otasiga Zubayrdan shikoyat qilsa, Abu Bakr roziyallohu anhu qizim, uyinga bor, Zubayr yaxshi odam derdilar. Bu bizga juda ham ibratki, oilada har qanday holat bo'lishi mumkin. Shu er bir xotiniga bir zulm qilsami, yo bir qattiq gapirsa, yo Alloh asrasin qo'l ko'tarib qolsa, qiz yig'lab kelsa, otalar darro ya mana seni o'ldirib qo'yadigan qizim yo'q deb darro ajratib oladi. Shunga shoshmaslik kerak, mana Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu tutgan yo'llarni qarang. Er qizlari kaltakni izi yuzida qolgan holatda uyiga yig'lab kelganda ham nima dedilar? Qizim, uyinga bor, Zubay yaxshi odam. Ya'ni ering yaxshi odam dedilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ayol oxiratda oxirgi eri bilan birga bo'ladi deganlarini eshitganman deb qo'yganlar Abu Bakr Siddiq o'sha qizlariga. Ya'ni ayolni eri vafot etsa va ayol uni qattiq sevgan bo'lsa, hamda eridan keyin yolg'iz yashashga chidab boshqaga turmushga chiqmasa, yuqoridagi hadisga binoan oxiratda o'sha vafot etgan va o'zi sevgan eri bilan birga bo'ladi degani bo'ladi. Alloh asrasin, avvalo o'zi aslida bu hadislar ayolni urushligiga misol tariqasida aytilayotgan emas. Alloh asrasin bu er ayolni urushlik haqida Alloh nasib qilsa quyida bir suhbatimiz bor inshaalloh, bu mana shu suhbatimiz davomida keladi bu ayol urush haqidagi mavzu. Ayolni urushga hech qanaqa bir betta bir misol emas bu, ammo nabodo shunaqa bo'lgan taqdirda ham ba'zi bir erlar Alloh insob bersin shunaqa urong'ich bo'ladi. Urib mana shunaqa bir zulm qilganda ham darrov ajratib olishga shoshmaslik kerak. Mana Abu Bakr Siddiqga o'xshab otalar qaynota qaynonalar hushyor bo'lib ozgina sabrga undasa qizini, ozgina o'sha erini yaxshi tomonlarini aytib, buni bu mayli shunaqa bo'lsa ham mana tomonlari, yaxshi tomonlari bor-ku, u yaxshi odam, yaxshi bo'lib ketadi deb qizini darrov ajratib olmasdan bir sabrga chorlasa, Alloh taolo o'zi ko'p bunchalik bir nima deydi, sinov ustiga sinov yubormaydi. Alloh taolo mehribon zot, shu er ham insofga kelib qoladi, shu turmush yashab hayot davom etib ketadi. Oldingilar shunaqa sabrli bo'lgan, eri ursa ham qiziga bor, ering yaxshi odam, sabr, bu yerda endi senga joy yo'q, hali ukalaring bor, singillaring bor, bo'ldi chiqding, o'sha nima bo'lsa ham o'sha eringni uyida qolgan deb shunaqa deyishardi. Ayollar ham sabr qilgan, o'sha sabrni rohatini keyin oz muddat o'tmay hayotida ko'rgan. Eriga ham Alloh insof berib, o'sha bola chaqasi bilan birga o'sha erini bilan birga baxtli hayot kechirib ketishgan. Shunga hushyor bo'lish kerak, ko'zni ochish kerak, ota-onalar ham, qaynota qaynonalar ham sabrli bo'lish kerak. Er-xotinlar ham sabrli bo'lib bir-birini gapini ko'tara oladigan mulohazali bo'lish kerak, bir hikmatli bo'lish kerak. Hayotda hikmatsiz ish qo'yilsa, besabr bo'lsa, ajralishlar shundan kelib chiqadi. Alloh taolo o'zi baxtli hayot kechirishni hammamizga ham nasib qilsin, o'zimiz ham, farzandlarimiz ham hayotda bir-biriga mehr muhabbatli, bir-birini gapini tushunadigan, bir-birini gapini ko'tara oladigan bo'lishlikni Alloh o'zi nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.